Palovjon palov. O'zbekning oshiga, to'yiga nishoni. Hattoki ehsoni, qadriyati, o'tmishi, oriyati, kayfiyati, g'ururiyu sururi. Non kabi ulug' dasturxon bezagi, mehmonga loyig'i, ishtahaning oshig'i, kuchiga kuch qo'shuvchi, qoniga jon qo'shuvchi. Bu palov. Otam aytardilar, qo'lingdagi chaqalog'ingga ham dumbasidan yalat. Unda damlangan behi sholg'omidan ezib ber. Anorini, turpini suvidan yalat. Tomiz og'ziga. Yo'tal bo'lsa, unda damlangan sarimsoq, shalg'om, behi, ularning siqilgan suvi turp, anor suvlari bilan olma sirkasi hamda undan tayyorlangan salatlar, piyozli, zarvakli, ko'katli. Qo'yingki, bularni hammasi qishning kasalliklariga davo. Mayizli, no'xatli bularning barisi nimjonga quvvat. Keksalarga ko'ngli tortgan qavatidan yumshoqlatib bersang, holiga hol va yoshligiga qaytishiga darhol.